Assalomu alaykum bizlarning kuzatuvchilar. Yana bugungi ishimiz bizlarda Chevrolet Tracker bo'ldi. Bunga qilgan ishimiz o'zini pulti bor ekan, yana bir запас kilitini yo'qotgan ekanlar. Biz именно вид dagi dizayni shunday shakldagi pultdan mashina dasturlab berdik. Klientni xohishiga binoan mashina ochib bilishlarini ko'rsatamiz. Mashina ochib bilib turibdi. Yo'q, ko'rsatamiz hozir. Mashinamiz yine yandı. Bu yerda yine mexanik ключ ham bor. Mexanik kilitini ham o'tib berdik bu mashinaga. Ishlatib ko'rsatamiz hozir. Mashinani ochib bilishlari yine bemalol bilindi. Akkumulyator o'tirgan vaqtlarda bu kilit kerak bo'ladi. Bo'lmasa mashinani ochib bergan odam ham bir 100 ming so'm pulini oladi kamida ustalar. Hammaga rahmat. Shunday xizmatlar kerak bo'lsa, Kalit ustasi Rosenter Urganch murojaat qilaverasizlar.